Qizlarini erkalatgan badavlat akalar, og'zidan chiqqan narsasini muhayyo qilgan puldor akalar, qizingiz ulg'ayadi shu kengchilikda, shu erkalatishlikda, balog'atga yetadi, xaridor keladi. Siz bilmaysiz kimga berishingizni, taqdir. Qo'li kaltaroq bo'lgan odamni qiziga qo'liga berasiz. Sizni yuzda ko'rib taltayishlik, sizni yuzdagi kengchilikni topa olmaydi. Natijada nima bo'ladi? Turmushlar buzilib ketadi. Imom bo'lganimiz bois, birodarlar, bu narsalarga ko'p guvoh bo'lamiz. Kuyov bolani to'g'atmabdi deydi. Kuyov bolaning sharoit otasinikidagi emas ekan. Qulayliklarni qilib bera olmabdi. O'zi asosiy narsa shu, lekin boshqa narsalar ro'kach qilinadi-da, qizini taltaytirib yuborgan puldor akalar qizlarini uyini o'zlari buzib qo'yishdi. Ixshavshanu fa inna ni'ma la tadum. O'zinglarni yeyish ichishda, kiyim-kechakda soddaroq, to'porroq bo'lishga o'rgatinglar. Zero ne'matlar doim bir xil bo'lavermaydi.